Assalomu alaykum. Bu videolikimiz Urganch shahar, Qirg'iz bo'yi Indaba kafenin yanında 4 etajli кирпичный domni 4 etajida 2 xonali kvartira sotiladi ekan. Shuni ko'rib chiqamiz. Orientir lokatsiyani tushuntirib o'tamiz. Bu yanimiz yana Indaba kafe. Bu yanimiz yana Qirg'iz bo'yi новостройка domlar. Yani başının axırında bir dom bo'lgan. Ben tarafda Man servis, toza камышный domi. Полностью новостройка dom. Shu ko'rib turgan domlarimiz 4 etaj, 2 xonali кирпичный dom, remontlari ham аккуратный. Sotiladi ekan. Hozir kvartirani o'zidan bir qator ko'rib chiqamiz. Lokatsiya gap yo'q. Yo'lning ustida joylashgan. Uyimizdan qismiga yetib keldik. Ko'cha eshiklarimiz yana eshikdan kirganimizdan прихожка, vanna tualetlar отдельно отдельно joylashgan. Hojatxona joyi. Barimiz vanna joyimiz. Lampochka o'rnatib turibdi ekan. Kafelar bosilgan, vannalari boy suv, sovuq suvdan muammosi yo'q. To'g'rida кухня, bu yoqda zal. Ko'rishlaringiz mumkin. Devorlarimiz fonda. Oyoq telarimiz ilinib tashlangan ekan. Devorlar ham merfon. Konditsionerlarimiz bor. Aynalarimiz akfa. Batareyalarimiz ham bor yana. Yo'lning ustiga qaragan dom. Yo'lning ustida dom o'zi. Yo'lning yuziga qarab turibdi. Bu yoqda kuxnyamiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Devorlarimiz fonda. Fartuqda qilingan ekan. Gaz plitasi, moykasi bor. Aynalarimiz akfa, подоконникlarimiz bor. Yo'lning ustida yana. Yanimizda Man servis, toza qamish, qamishni yo'li bunda ben tarafda u Qirg'iz bo'yida. Ben mer toza zona ko'rib turganlaringizdek. Yo'lning ustida joylashgan. Gaz jo'shishlarimiz bor. Bu yerda bir spalnimiz bor ekan. Ko'rishingiz mumkin. Bu yer ham fonda. Hamma joyi fon. Аккуратный, to'g'ri girib yashayverasiz, hech qanday ish yo'q. Bunday qirchilib, chizilib yotgan yerlari, kirib yotgan yerlari yo'q. Аккуратный состояние turibdi, aynada setkalarim bor ekan. 4 etajli кирпичный domni 4 etajida 2 xonali kvartiramiz sotiladi ekan. Baholar ham hamyonbop narxda. Hozir videoni tagida yozib qo'yaman bahosini. Bahosi ham ajoyib baholarda. Bemalol ko'rib kelib olsangizlar bo'ladi. Orientirimiz Indaba kafe, Qirg'iz bo'yida кирпичный dom. Gaz, svet, suvdan muammosi yo'q. Hozir videoni yakunlaymiz.